Kim? Qanday? Nima qiladi? Nima? Demak, savollar tushunarli, bolajonlar, sizlarga. Endi qo'lingizdagi kartochkada berilgan savollarga javob bo'ladigan so'zlarni shu so'zlar orasidan topasiz. Qanday tartibli? Kim Akmal keldi? Nima kitob? Qanday chaqqon? Boradi. Nima chaqqon? Qanday go'zal? O'ynadi. O'qituvchi kim? Sakradi. Qanday odobli? Omon kim? Qani, to'plagan so'zlaringiz, o'qib bering, Ammorbek. Omon. O'quvchi. Navoiy. Akmal. Husnora. Odobli, go'zal, chaqqon, tartibli. Baraka. Sakraydi, o'ynaydi, boradi, keladi. Bolta, daraxt, chaqqon, kitob. Yaxshi, barakalla.